Koson tumaniga tashrifimiz davom etmoqda aziz yurtdoshlar. Orqamda salafan paketlarini mamlakati turganga o'xshaydi xuddi kim. Chunki mana shu juda ham katta kenglikda joylashgandek musor paketlarini ko'rib odam achinadi. Bu yerda molni boshini bir tanalari, har xil narsalar ham yotmoqda. Orqamda deyarli hisoblaydigan bo'lsak, u tog'larni o'sha qiradirliklarni, mana yonbag'irlarda ham bevosita musurlarni yoyilib yotganligiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Bu haqiqiy dahshatli manzara. Bugungi ekologiya mana shu narsalarni o'zi ko'ryaptimi? Aynan bu ko'riladigan joy mana o'ylashim uchun juda ham katta hududda joylashgan. Mana shunday uy hayvonlari bu yerlarda oziqlanib, bilmayman, ushbu oziqlangandan yuqqan mikroblarni qayerlargacha toshib boradi. Bugungi global muammolardan biri hisoblanayotgan koronavirus pandemiyasi davomida infeksiyalarga, yuqumli kasalliklarga ahamiyat ko'p berilmoqda. Ammo bular ham virus tashuvchi mavjudot hisoblanadi. O'zlaring ko'rish mumkin, hozir operatorimiz obyektivga muhrlaydi. Mana shu narsa. Alhadaya sog'lomlashtirish markazi 2021-yilda xalqaro ISO hamda GMP sertifikatlariga ega bo'ldi. Dunyoning 10 ta mamlakatiga kirib bordi. Xususan O'zbekistonda 250 mingdan ortiq insonlarga bepul maslahat berildi. 50 mingdan ziyod doimiy mijozlarga ega bo'ldi. Maqsadimiz har bir mijoz salomatligi.